assalomu alaykum azizlar <laughs> sizlar bilan jahon jo'rayev ko'rishib turganimdan juda xursandman xudo xohlasa sizlar bilan yonsi koryan kitobining o'n ikkinchi darsiga ham yetib keldik uchinchi bo'lim ikkinchi dars hisoblanadi bu va sizlar bilan ko'rib chiqishni boshlaymiz ya'ni sarlavha pumoniminoiksiia ya'ni ota onangiz qayerdalar qayerda borlar demoqchi mavzu sarlavhasida ya'niki keshida bu itta sifatining bor sifatining hurmat ma'nosi hisoblanadi albatta hozirgi mavzuimiz ya'niki hurmat bilan gaplashishga urg'u qaratilgan hurmat bilan gaplashish qanaqa ya'ni hozir sizlar bilan o'rganayotganimiz imnika simnika simnika ya'ni bular ham hurmat ma'nosi sizlab lekin o'zimizdan ya'niki juda katta ota bobolarimiz momolarimiz yoki ota onamiz juda hurmat qiladigan ustozlarimizga nisbatan o'ta hurmat ma'nosida ya'niki suhbatlashamiz xuddi shularga nisbat ko'rsatib ularda ham xuddi shunaqa hurmat ma'nosi bor misol uchun biron bir o'yingizga ya'niki so'rab kelishsa akangiz bormi desa ha bor deb javob berasiz agar otangiz yoki bobongiz yoki boshqa onangiz ya'ni so'rab kelishsa borlar ya'ni bor va borlar <laughs> <laughs> qo'shimchasiga ya'niki ahamiyat bering ha uydalar uyda uydalar xuddi shu ma'noda farq qiladi albatta akangizni ham hurmat qilasiz sizlar muloqot qilasiz lekin o'ta hurmat darajasida emas ya'niki ularning darajasi ota onangiz yoki bobongiz momongiz darajasida emas shuning uchun ya'ni bularni farq ettira turadigan daraja bu grammatik qo'shimcha e, so'zlar asosan kecshimnidaga o'zgargan hozirda ko'rib chiqamiz albatta boshlang'ich ko'nikmangiz manimcha tushunarli bo'ldi boshlang'ich ko'nikmangizga ya'ni tushunarli qilib bera oldim albatta hozir keyingi ko'radigan narsalarimiz albatta grammatik qo'shimchalar va hurmat shaklini bildiruvchi so'zlar orqali albatta ya'niki bu ya'ni berilgan so'zlarni to'liq tushunib olasiz degan yani, umiddaman va mavzuning qisqacha mundariejasi ya'ni kaji ya'niki mashqlari hajok soge hagi oilani tanishtirish va grammatika ishi shi ishi ya'ni bu ya'ni hurmat e, bilan gaplashishga hushim, q'h qo'shiladigan qo'shimcha fe'llarga asosan fe'lga qo'shiladi fe'l sifatga ya'ni hurmat ma'nosini bildiradi o'zimiz ya'ni tarjima sifatida bilib olsak bo'ladi e, yaptilar yapti yaptilar ya'ni qilyaptilar uxlayaptilar uxlayapti uxlayaptilar xuddi shunaqa biroz yumshatuvchilik ma'nosini beradi ya'ni o'ta hurmat ma'nosini anglatuvchi va qo'shimcha so'zlarga ahamiyat beramiz ya'ni ovi kacjokyonjn oilaning nechta kishiligini ya'niki bilishni o'rganamiz oilaning necha kishiligi chonde ovi xushmuomlalik so'zlari suv hana il hana yol ya'ni sanoq suv sanoq degani birdan o'ngacha sanashni ham bugungi darsda ko'rib chiqamiz va bu yerda yana ahamiyat beramiz o'tgan darsimizda yani, oilaviy rasmi haqida gap ketgan edi bu yerda esa e, kajok so'zi oila so'zi berilgan va ikkinchi kishi ya'niki uning ota onasi va aka singillari shularga rasmi berib o'tilgan va bu yerda nisbat berilgani ikkita savoldan iborat nisbat tuz harami, mozun, yagil, hamni, ka, hamni ekan yani ikki kishi nima haqida gaplashyapti minchol ya'ni minchol janoblari minchol qanday savol bermoqda deb nisbat berilgan va to'rt qatorli dialog albatta bu dialogning ham titki varianti bor eshitib bilib olishingiz mumkin va biz dialogni o'qishni boshlaymiz birinchi savol birinchi qatordagi yani birinchi gap kajoi oilangiz necha kishi miyot nechta degan ma'noni bildiradi miyong esa kishi degan ma'noni bildiradi miyo miyong miyot miyong ya'niki ya'nikialo asosan e, og'zaki talaffuzda ya'niki so'z yozilishda işte, miyong og'zaki ya'niki maragida ya'niki iş, eshitilishda işte, miyo miyong miyo miyong ba'zida esa xato e, bo'lmaydi ya'niki ba'zida e, seriallarda miyot miyong ba'zida esa suhbatlarda miyomiyong ya'ni shu tarzda qo'llanishadi og'zaki fı... ya'niki gaplashishda maragida kazogi miyomyong imnika ya'niki oilangiz necha kishi aboji yani omoniy nuna krigo cho modu ne saram imnida ya'ni otam onam opam va men hammasi to'rt kishimiz modu jami ya'ni cho men ne bu sanoq sistemasidagi son ya'ni e, to'rt degan ma'noni bildiradi va sanoq sistemasi ham keyingi betda albatta ko'rib chiqamiz sanoq sistemalaridagi so'zlar berilgan uchinchi qator ya'ni pumoniin oddiy kecshimnik ota onangiz qayerda qayerdalar ya'ni lar qo'shimchasini bizga aytsak ya'ni hurmat ma'nosini bildiradi e, va to'rtinchi qator oxirgi qator koyangi kishimnida koyang ona vatan vatan degan ma'noni bildiradi vatandalar vatandalar shu yerda smidan ham foydalansa bo'lar edi ya'niki vatanda ya'ni bu ham sizlash hurmati qo'shimchasi lekin vatandalar deb yanii yumshab ya'niki hurmat ma'nosini bildirmaydigan darajada agar agariika yoki itmiadan foydalansak bu esa o'ta hurmat ya'ni vatandalar deb ma'nosida kelmoqda va qo'shimcha so'zlar chap tomonda chap tomon ya'niki kvadratisha berilgan myot nechta miyon kishi abo ji ota omoni ona nuna opa yoki singil modu jami hammasi net net ya'niki to'rt pumonim ota ona keshida bor e, ya'ni lug'at tarjimasida bor deb qo'ysangiz bo'ladi koyang ona vatan degan ma'noni bildiradi ona vatan vatan rodina xuddi shu kabi va keyingi betga o'tamiz keyingi betga ya'niki yani, oiladagi ge, a'zolarga nisbatan e, so'zlar berilgan e, so'zlar berilganligi ya'niki oviy kajok kajok oila va yuqoridan boshlab kelingan <coughs> halaboji halmoniy chap tomondagi ikkita yuqorida turgan halaboji halmoniy bobo buvi uh, ya'ni ota tomondagisi agar ona tomondagisi bo'lsa vi halaboji vi halmoniy asosan halaboji halmoniy xarabojiy halmoniy deb qo'llaniladi uh, vi haraboji yoki vi harmoniy deb kamdan uh, kam, kam eshitasiz albatta og'zaki so'zlarda ham har doim haraboji halmoniy deb so'zlab de, e, muloqotlarda foydalansangiz bo'ladi ya'niki bobo buvi pumo ota ona degan ma'noni bildiradi va aboji omoni ya'ni ko'rsatilgan va ularning farzandlariga nisbatan biroz quyida tushirilgan va o'rtada na ya'ni na men deb berilgan bu yerda siz qiz bola bo'lishingiz mumkin yoki o'g'il bola bo'lishingiz mumkin agar o'g'il bola bo'lsangiz namja qiz bola bo'lsangiz yoja degan ma'noni bildiradi yongchi aka uka aka singil degan ma'nolarni bildiradi va o'ng tomondagisiga qaraymiz ya'niki bu ukaga ukalarga nisbatan nmo o'g'il bola uka qiz bola uka va chap tomondagisiga qarasak ya'niki xiyong achki orqali tasvirlangan bolaga ga aka ya'niki bu kimga nisbatan o'g'il bolalarga nisbatan o'g'il bolalar xiyong deb atashi mumkin qiz bolalar esa oppa deb chaqirishlari maqsadga muvofiq ya'ni shunday deb chaqirishadi va qizlarga ham chaqirishgan o'g'il bolalarga alohida nisbat berilgan qiz bolalarga nisbatan alohida nona ya'niki opa o'g'il bolalar chaqiradi bunaqa onni bu qiz bolalar chaqiradi ya'niki e, faqat shu qiz bola bilan o'g'il bola chaqirishda opa yoki ukagau opa yoki akaga nisbatan e, ikkita işte so'z berilgan va biroz quyiroqda ya'niki e, quyiroqda o'ta hurmat shaklidagi so'zlar berilgan bu yerda ya'ni qanday jihatga o'zgarishi haqida chonde o ya'ni sharti yuqorida berilgan chonde xushmomlalik hurmat ma'nosini bildiradi o ya'ni bu til ono o ya'ni xushmomlalik tili degan ma'noda kelmoqda rasyo va o'ng tomonda o'ng tomonda halmoniy va chap tomonda yodongseng ya'niki singil va buning o'rtasidagi hurmat ma'nosini tushuntirib o'tilgan yodong singi 'alamoni keyso agar e, odatda otlarga ya'niki ot qo'shimchalarga yoki kishiga iga grammatikasidan foydalansak e, agar hurmat ma'nosida gapirmoqchi bo'lsak iga grammatikasi kiso grammatikasiga o'zgaradi faqat keyso ya'niki unli harf bilan tugasa ham kiyso undosh harf bilan tugasa ham kiyso kimni o'ta hurmat darajasiga bildirsak agar o'shanga ega ya'ni bosh kelishik qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa iga grammatik qo'shimchasi kiysoga o'zgaradi albatta haraboji kiso ilmoniy kiso aboji kiso omoniy kiyso xuddi shu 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 kabi soingim kiso ustoz ya'ni ustoz deb hurmat o'ta hurmat darajasi deb ma'nosidagi qo'shimchani deb hisoblasangiz bo'ladi va bu yerda ya'ni e, to'rtta sifat va fe'l berilgan birinchi sifat va o'ng tomonda esa halmoniy so, so'zining pastida o'shalar ya'ni hurmat ma'nosida qanday tarzda o'zgarishi qanday ma'nolarda o'zgarishini bildirilgan agar oh, singlingiz haqida ya'ni singlingiz haqida bor demoqchi bo'lsangiz bitta ismnida bilan tugaydi agar buvingiz bor borlar demoqchi bo'lsangiz keshida bilan gapni yakunlashingiz kerak bo'ladi keshimnida ay yo'qlar bo'lsa ya'niki yo'q so'zi o'ta hurmat ma'nosida yo'q misol uchun shuning uchun an qo'shimchasidan foydalanadi an keshimnida an keshida ya'ni yo'qlar ya'ni inkor ma'nosini bildiruvchi grammatikadan foydalaniladi va buni ham darslar mobaynida albatta ko'rib bilib misollar orqali tushunib olasiz degan umiddaman va ikkinchi so'z chada uxlamoq o'ta hurmat ma'nosida chumushida uxlayaptilar uxlayapti chada uxlayaptilar chumushida va uchinchi so'z mokta yemoq chapsushida yoki tishida yeyaptilar so'zlarda e, asosan og'zaki nutqda yeyaptilar o'ta hurmat ma'nosida tishidan foydalaniadi qachonki e, chapsushida kamdan kam foydalanadi ko'pincha uni testlarda chalg'ituvchi holatlarda ko'p uchratishingiz mumkin ya'ni yemoq yeyaptimokda yeyaptilar chapsushida teshikda va oxirgisi marada ya'ni aytmoq gapirmoq agar gapiryaptilar aytyaptilar bo'lsa malsim hashida malsim hashimnidaga o'zgarib kelmoqda qarasyo o'ylaymanki tushunarli bo'ldi va keyingi betga o'tamiz keyingi betga ya'niki ya'ni jadvalni ya'niki rasmni ko'rib aniqlab gaplashing deyilmoqda va jadvalda kajok uchta kishi berilgan uchta kishi va o'zi beshta kishidan tashkil topgan bo'lishi kerak va kajok deb harabojiy halmoniy abojiy berilgan va biz yana ikkita kishini topishimiz kerak o'ng tomonda esa mosl hamnika nima qilyapti deb berilgan va chumushida chumushida va oxirgi qatorlarda poshimnida kongborl hamnida deb so'zlar berilgan albatta yuqoridagi rasmga qarab kim nima qilayotganini ko'rib olishimiz e, ko'rib olib va o'sha harakatiga nisbatan yoki kimniga ismlar berilmagan bo'lsa yoki harakatni ijro etadigan shaxs berilmagan bo'lsa o'sha shaxsni ham topishimiz kerak bo'ladi va birinchi nisbat bir çu -çum, ni e, e, ya'ni harabojiyga berib o'tilgan xarabojiy bobo uxlayapti haramoniy halmoniy ya'ni nima qilyapti va suratni biroz yaqinlashtiramiz va ovqatlanayotganini ko'ramiz chap tomondan ikkinchi chap tomon ikkinchi qator ikkinchi birinchi rasm hisoblanadi ya'niki eshikdan hisoblasak chap tomondagisi xalmoniy ras va halmoniy bo'lgandan so'ng uning ya'niki ovqat yeyapti o'ta hurmat ma'nosida berishimiz kerak bo'ladi bu faqat jadbalni to'ldirib o'tishimizga ya'niki iga grammatikasidan foydalanmaymiz faqat harakatni nisbatdan belgilaymiz yani tishimnida ya'nikitshida deb qo'yamiz halmoni tişida, çi, yoki chapsushida deb qo'yishimiz ham mumkin arasiyo va aboji abojiyni qidiramiz abojiy ya'niki nima qilmoqda abojiy va qarasak menimcha aboji yo'q abojiy yo'q arassayo aboji yo'qligi uchun nima deymiz ya'niki yo'qlar aboji e, abojiy e, an kishimnida an bo'ladi bu ham hurmat ma'nosida albatta e'tibor bering kishida va to'rtinchisiga teo poshimia ya'ni televizor ko'ryaptilar poda shi qo'shimchasi qo'shilgan albatta shi grammatikasini hozir ya'ni bu ham so'zlarni hurmat ma'nosiga o'zgartiruvchi grammatika hisoblanadi albatta hozir bu grammatikani ko'rib chiqamiz va albatta buni hozir kimligini topishimiz kerak ko'ryaptilar ya'ni televizor ko'rayotgan kishi uchta uch kishi ko'rmoqda va albatta bularning orasida uning onasi ham bor ya'ni onasiga nisbatan berilmoqda agar singlisini ham aytsak bo'ladi lekin singilga nisbatan poshida o'ta hurmat ma'nosida ko'ryaptilar so'zi qo'llanilmaydi shuning uchun omoniy poshimnida bo'ladi va oxirgisi oxirgisi va dars tayyorlayapti so'zi berilgan albatta yoki nuna e, yoki odongsin qilishimiz mumkin bu e, hamnida ya'ni opam dars qilyapti bo'lmoqda va namunaga qoidalar bilan qanday yozish kerak edi namuna berilgan birinchi jadval to'ldirib chiqib keyin e, grammatik qo'shimchalar bilan to'liq qilib yozishingiz namunasi berilgan kaysa hamnika birinchi savol beriladi ya'ni bobo nima qilyapti bobomlar nima qilyaptilar va javob keysa chumushimnida ya'ni bobom uxlayaptilar hada qilmoq fe'liga hashimnik qilib berilganiki yani, ishi grammatikasini hozir ko'rib chiqamiz o'ta hurmat ma'nosiga o'zgartiruvchi qo'shimcha hisoblanadi lekin ya'niki tushunishingiz mumkinki bunda hamma so'zlar ham o'zgarib kelmaydi misol uchun biroz grammatik qo'shimcha bilan o'zgartirib foydalaniladi xuddiki teshikda cho'mishida so'zlari kabi o'zgarmaydi misol uchun teshikda oddiy oddiys formasi mokta so'zi edi uxlamoq esa chada edi hamma so'zlar ham shunday cho'mishidaga o'zgarib ketmaydi faqat ishi grammatikasi orqali ko'rib chiqiladi va keyingi betga o'tamiz va bu yerda sanoq sistemasi berilgan suv sanoq degan ma'noni bildiradi xana yol va o'ndan o'nda birdan o'ngacha so'zlar berilgan va bu yerda birdan to'rtgacha bo'lgan sanoq sistemasida agarda ta qo'shimchalari bilan foydalansak ya'ni ta qo'shimchalari ham berilgan bu yerda xana xanmiyong deb qo'shimcha qilib ketish berilgan chap tomonda esa xana ya'ni bir birkishi qo'yilgan o'ng tomonda esa o'sha xana so'zining to'g'risida han han qo'shimchasi qilib berilgan ya a tushib qolib n bo'g'in pastda tushgan bu ham bir degan ma'noni bildiradi qachonki bir kishi bitta narsa bitta kitob deb ta qo'shimchalar bilan foydalansak a tushib qoladi bu tushib qolish birdan to'rtgacha davom etadi ya'niki tul ikkinchi raqamga qaraymiz tul bo'lsa l harfi tushib qoladi va tushib qolishini ya'ni o'ng tomondagi o'ng tomondagi berilgan namunadan bilib olishingiz mumkin tulmiyogemas tu uchinchisi esa set set bu ya'niki bu yerda ham ta qo'shimchalar bilan kelsa semyon to'rtinchisi net ya'niki bu ham set tushib qoladi nemyon miyon kishi degan ma'noni bildiradi va 5 dan boshlab ya'ni odatdagi hech qanaqa o'zgarishsiz davom etadi tasod ya'ni 5 oyoq soat 6 yo ilgob yetti yodol 8 ahob 9 yol 10. albatta ta qo'shimchalarga ham nisbatga berib o'tamiz miyon kishi degan ma'noni bildiradi sanoq sistemasi o'ylaymanki tushunarli bo'ldi albatta yozib yodlashingiz kerak bo'ladi ay va keyingi betga o'tamiz keyingi betda ta qo'shimchalarga nisbat berilgan yo ya'ni shartda nima deyilmoqda oviy qo'shimcha so'z e, so'zlar e, so'zlar bo'limi kreml pogo almajin su charl sishpishyo rasmni ko'rib to'g'ri sanoq sistemasini yozing deyilmoqda va pastda pogiy namuna qilib berilgan haksing hana haksing xan miyon o'quvchi bir ya'ni o'quvchi bitta agar o'quvchi bir kishi demoqchi bo'lsak o'quvchi to'g'ri ma'nosini chiqarmoqchi bo'lsak o'quvchi bir kishi o'quvchi bitta degan ma'noni keltirmoqda namunada ya'niki sizni to'g'irlashingiz uchun haksing xana deb berilgan agar to'g'ri qilib yozish qanday bo'lishini ko'rsatishingiz uchun esa haksing hanon oddiy ta qo'shimchasi odamlarga nisbatan miyong sifatida qo'llaniladi shuni adashib ketmaslingiz kerak ya'ni miyong kishi degan ma'noni bildiradi o'zi mohiyatan lekin ta deb kishilarga nisbatan qo'llaniladi E, haksing bitta deyilmoqda ya'ni miyong e, faraziy bilib olishingiz mumkin kishilarga nisbatan ta arasıyor. va qollarga qolganlarga ham e, ya'niki ta qo'shimchalarini nima nimalarga -nima ishlatishini ko'rsatib namuna berilgan albatta buni o'zingiz bajarishingiz kerak bo'ladi faqat taylab ketamiz tashlab ketamiz va pauzaga qo'yib bajarishingiz kerak bo'ladi sanoq sistemasini bilasiz nima nimalarber -nima ketilganini ko'rsatib o'qib ok o'tamiz va nimalarga qanday ta qo'shimchasi berilishini aytib o'taman va albatta pauzaga qo'yib bajarishingiz kerak bo'ladi birdan to'rtgacha so'z berilgan ot so'z turkumidan kabang somka ikkinchisi cheksang parta uchinchisi ija stul va to'rtinchisi chek kitob birdan uchgacha bo'lgan kabang cheksang ijaga ke qo'shimchalari foydalaniladi ke bu ham ta degan narsa ke ham bu ya'ni ta degan ma'noni bildiradi ya'niki jonsiz narsalarga nisbatan jonsiz qanday oddiy predmetlarga nisbatan va oxirgisi chek ya'ni kvon degan cheklarga ya'ni qog'ozlarga kasttovar kasttovar nima deydi kastovar tovarlarga kvon qo'shimchasi ishlatiladi ya'ni misol uchun oddiy vizitkaga vizitkaga o'xshash qog'ozchalarga ham qog'ozlarga ya'niki bir talay konvertlarga ham kvon qo'shimchasi ishlatiladi dona konvertlarga yoki qog'ozlarga vizitka shunga o'xshashlarga dona bir dona qog'ozdan iborat bo'lgan bo'lsa boshqa qo'shimcha albatta kelasi darslarda ko'rib chiqamiz buni bu haqida ham alohida mavzu berilgan agar ko'p varoqlardan tashkil topken, ya'ni mahsulotlarga kvon qo'shimchasi ishlatiladi bu yerda ya'niki biroz ya'niki tushunarsiz bo'lgan bo'lsa ya'niki faqat kvon shunga bo'lsa g qolgan narsalarga bo'lsa bo'ldimi bol degan savol uyg'otmaslik uchun albatta oddiy tushuning o'sha oddiy tushuningizni iltimos qilib tushunishingizni iltimos qilaman sababi gen, ta qo'shimchalari korey tilida e, kamida yigirmatani tashkil qiladi ya'niki foydalanadigan qo'shimchalar e, mahsulotlarga qarab o'zgaradi k bu umumiy umumiy ya'niki juda bilmasangiz kni ke foydalanib ketsangiz ham xato bo'lmaydi lekin ha, hamma hammaau mahsulotlarga qarab ta qo'shimchasini bilib foydalansangiz albatta bu imtihonlarda juda az qotadi og'zaki muloqotda ham o'zingizni ya darajangizni ko'rsata olasiz va e, o'ylaymanki tushunarli bo'ldi biroz ekranni uzoqlashtirib shu holatda yani pauzaga qo'yib ishlashingizni iltimos qilaman va keyingi betga o'tamiz keyingi betga ke, ishi grammatikasi berilgan ishi ishoi grammatik qo'shimcha sizlarga aytib o'tganimdek ishi ya'ni bu hurmat kelyapti va namunada berilganjadvalni to'ldiring ahamiyat qaratingki ya'ni namuna sifatida berilgan omnida oshimnida unli harf bilan tugasa shi qo'shimchasi qo'shiladi agar undosh harf bilan tugasa i shi qo'shimchasi qo'shiladi ya'niki yuqorida namunaga berilgan i shi qo'shimchasi ya'ni bu yaptilar yapti yaptilar yapti shu ma'nosidan yaptilar degan ma'noga o'tkazmoqda agar oddiy o'ylasak ya'niki kelyapti kelyaptilar yozyapti yozyaptilar salomlashyapti salomlashyaptilar o'qiyapti o'qiyaptilar ya'ni berilgan so'zlarni tarjima qilib chiqdik ya'ni va e, o'zgarib chiqamiz endi sida simnida ya'niki yozmoq so'zi berilgan yozyapti agaroa yozyaptilar yoz bo'lsa sishimnida uchinchi so'zimiz insa hamniyda salomlashyapti insa hashimniyda salomlashyaptilar oxirgisi iksimnida ya'niki o'qiyapti ilgishimnida ya'niki o'qiyaptilar degan ma'noda kelmoqda bu ya'niki e, o'ta da hurmat darajasidagi so'z e, bo'lmagan so'zlarni o'zgartiradigan qo'shiq e, kichik qo'shimcha hisoblanadi hamma so'zlar ham ya'niki teshikda mokda yoki okay, chada cho'mishikda kabi o'zgarmaydi rasyo va bu yerda ya'niki sizlar uchun hozir grammatikadan qo'shimcha qilib berilgan ya'niki mashq takrorlashingiz uchun siz yozing deyilmoqda shartda va ikkita namuna berilgan chap tomonda tomondach mening ukam maktabga boradi boryapti birinchi namuna o'ng tomondagi o'ta hurmat ma'nosidai na namuna uri aboji keyso husai hu kashnida -ka ya'niki bizning bobomiz yoki otamiz aha, otamiz ofisga boradilar ishga boradilar demoqda bu yerda ikkita grammatik qo'shimcha o'zgarmoqda ya'niki tongsini iga grammatikasi aboji keso bo'lmoqda va kada bormoq so'zi kamnida boryapti so'zi kashimniga kashimnidada o'zgarmoqda va birinchi mashq e, ya'niki ton kongori hamnida ukam dars qilyapti o'rganyapti abojiril iril hashimnida bo'ladi ya'ni hada hashimnidaga o'zgaradi ikkinchi gap to chinguga mansinida yanii ukamni do'stlari ko'p aboji kiso chinguga mani shimnida ya'ni sifatlarga ham ahamiyat bering eshik grammatikasi qo'shiladi albatta hurmat ma'nosida ya'ni otamning do'stlari ko'p otamlarning do'stlari ko'p deb hurmat ma'nosida va e, uchinchi qator pomnida tongsenas iisimi shinmun ya'ni e, poshim poda so'zini aytmoqchi poshidaga o'zgarishi kerak ikkinchisiga oxirgi so'zga ilgishimnida qilamiz Hmm, yoki shu yerda ham il qilishimiz mumkin misol uchun poshshimni ya'niki otam yani, gazetaga ko'ryaptilar tomosha qilyaptilar yoki o'qiyaptilar aboji kiyso shimoriiia o'qiyaptilar yoki poshimnida ko'ryaptilar va oxirgisi tong tongsingi eo chuahamida ukam televizorni yaxshi ko'radi yoki okay, singlim televizorni yaxshi ko'radi va bu yerda esa o'ta hurmat ma'nosida aboji kiso shinmuril chuva hashimniyda ya'niki otam e, shinmon gazetani juda yaxshi ko'radilar deb berilmoqda teleio desak ham bo'ladi otam televizorni juda yaxshi ko'radilar deb faqat o'ta hurmat ma'nosidagi grammatik qo'shimchalardan foydalanishimiz zarur aboo'ylayman tushunarli bo'lyapti va keyingi mashqga o'tamiz va e, otam, keyingi mashqda e, e, ya'niki e, jadval maragi janiz, e, e'tibor qaratilgan bu bet hago chingoigio ya'ni do'stingizga savol berib jadvalni to'ldiring aayo yoki to'g'irlang deb ko'rsatilmoqda va jadvalda berilgan yaki birinchi qator kajok oilasi to'liq ko'rsatilgan bu kajok aboji omoni na opannaiyo ya'ni otangiz onangiz opangiz bo'lsa opangiz yoki akangiz bo'lsa akangiz ukangiz bo'lsa ukangiz va o'zingiz va ikkinchi qator jadvalda hanin il qilinadigan ish haqida ko'rsatishingizni so'ralgan e, ningvon e, otaga nisbatan ko ko'rsatib berilgan ningvon ya'ni bank xodimi va qolgan joylar bo'sh ya'niki bu yerda professiya kasbni ko'rsatib berishingiz kerak bo'ladi yani, omoniy bo'lsa chubu uy begasi degan ma'noni bildiradi albatta chu bu C u b u ikkita bo'g'indan tashkil topgan va e, shu yerda keyin qolgan kishilarni ya'ni ki, talaba bo'lsa hakseng xuddi shunaqa ha qilib to'ldirib ketishingiz kerak bo'ladi rso va 3 jadvalga qaraymiz ya'ni saningod yashaydigan joy degan ma'noni bildiradi va yashaydigan joyga ya'niki otaning to'g'risiga namuna sifatida koyang berilgan ya'niki vatanda ya'niki o'zingiz bilan birga ya'niki ona vatanda yashaydi deb ko'rsatilgan o'sha joyni do'stingizga savol berib Yani, e, to'ldirishingiz kerakligi ta'kidlangan albatta siz o'zingizni jadvalingizni do'stingizni ota onasini ya'niki so'rab do'stingizni xarakteristikasini e, to'ldirishingiz kerak bo'ladi ya'ni qanday tarzda va namuna berilgan yani, abojiia otangiz nima qiladilar i ya'niki otlarga ham e, bank xodimilar ya'ni harakatsiz hollarda ham otlarga ish qo'shimchasi berilgan bu yerda bilib olishingiz mumkinki undosh harf bilan tugaydigan so'zga undosh harf bilan tugaydigan otga ish unli harf bilan tugaydigan so'zga shi qo'shimchasi berilgan ya'ki bu yerda ahamiyat berishingiz kerak imnida imnika harakatsiz savol javobga esa ishi shi shi qo'shimchasi berilgan ishimnika yoki ishimnida yoki shimnika shimnida deb savollarga foydalanilgan y ahamiyat berib ya'niki dialogni kuzatishingiz zarur va uchinchi qator oddiy qayerdalar qayerda joylashganlar ya'ni bu yerdagi namuna otaga nisbat berilgan otadagi nisbat berilganligi jadvalga yozib qo'yilgan ya'ni qanday so'z savol berib qanday javob olishligi ko'rsatib berilgan xuddi shunday keyin siz ham bajarishingiz kerak bo'ladi albatta o'zingiz bajarasiz va ikkinchi namunani og'zaki ko'rsatib beraman ya'ni omoniksoashmnika onangiz nima qiladilar chubu shimnida ya'ni chubu shimnida bu yerda unli harf bilan tugaganligi uchun shimnidadan foydalanildi ubekaa uy bekasilar arassayo uy bekasi emas uy bekasilar o'ta hurmat ma'nosida va qayerdalar ya'ni oddiy keshimnika namunaga ge qarab gap tuzib savol berishingiz kerak e, kyani keshimnida arayo ya'niki ke ona vatandalar ya'niki hamma oilaviy birgalar deb javob e, bersangiz bo'ladi albatta o'zingiz holatingizdan kelib chiqib arassayo va bu yerda ya'niki sizga hozir jadvalga ko'rsatilgan sizga tushuntirib berganim ikkinchi shartda berilgan chingori soge soga ya'ni ya'nido'stingizni oilasini tanishtiring albatta do'stingizdan so'raysiz xuddi shunday shunday o'shanga qarab uning xarakteristikasini yani, sizning jadvalingizga yozasiz va qarabsizki soge hagi qilgan bo'lasiz do'stingizni oilasini arasayo o'ylaymanki tushunarli bo'ldi va oxirgi mavzu berib o'tilgan ya'niki bu uy vazifasi sifatida qoldiramiz e, qoldirishdan avval esa mana shu holatda shu holatda e, pauzaga qilib tushuna olishingiz kerak bo'ladi nima haqida e, iiyoeta hashshiyo ya'ni nima deyilmoqda o'qib javob bering o'qib javob bering deyilmoqda ya'niki har doimgidek bizga yuqorida beriladigan katta tekstlarda tarjima qilishimiz kerak va javob berishimiz kerak bo'ladi e, sakkizta yettita qatordan iborat tekst va e, buni tarjima qilishingiz aytilmoqda ta, va uning pastida ya'niki shartlar berilgan birinchi shart mannin ghosil ko'rish shiyo manningosil ko'rish shiyo bu yerda kishilar berilgan shaxslar opa uka ota ona berilgan ularning kasblari berilgan ya'ni yuqoridagi tekstni o'qiysiz va haqiqatdan ham shunday e, shunday kasblar bo'lsa ularda to'g'ri qilib belgilaysiz yonidan agar unaqa kasblar yozilmagan bo'lsa ularning to'g'risida albatta xcha ya'niki x noto'g'ri qilib belgilashingiz kerak bo'ladi arasayo va ikkinchi shart majmion teng tilmiyon teng ten, piyoshiril hashshyo to'g'ri bo'lsa ya'ni nolik noto'g'ri bo'lsa x belgilarini qiling deyilmoqda bu nisbat ya'ni ma'no jihatdan ko'rsatilgan yuqoridagi tekstdagi e, ma'nolar bilan solishtirishingiz kerak bo'ladi bu ikkinchi shartda birdan to'rtgacha tekst ya'ni gaplar berilgan o'sha ma'no bilan ma'no jihatdan bir biriga to'g'ri kelsa e, nolik, nolik belgisini qo'yasiz agar to'g'ri kelmasa x ya'ni bitta tekstda ikkita savolli shart berilgan albatta buni uyga vazifa sifatida qoldiramiz va ko'rib chiqishingizni albatta iltimos qilib qolaman o'ylaymanki bugungi dars foydali bo'ldi va oxirgisida ya'niki buning kajok sajanil kajigo togihanin kirilsyo ya'niki xodim va janoblar oilaviy rasmni olib kelib tanishtiradigan gap yozing deyilmoqda bu albatta guruh bo'lib dars o'tilganda qilinadigan ish albatta o'zingiz uchun ham o'zingizni maragingizni va insho yozish qobiliyatingizni oshirishingiz uchun ham qilsangiz ham bo'ladi ya'ni bitta oilaviy rasmni olasiz va u rasmga qarab tasvirlaysiz bizning oila shuncha shuncha kishidan tashkil topgan otam shunday onam shunday va akam shunday xuddi shunday kabi to'ldirib berishingiz kerak bo'ladi va buning uchun ham ya'niki mavzu oxirida sizga qo'shimcha so'zlar berilgan qo'shimcha so'zlarni ya'ni birinma ketin o'qib tarjima qilib ketamiz uri biz bizning chubu uy bekasi an ya'ni inkor belgisini bildiruvchi inkorlikni bildiruvchi grammatik qo'shimcha hisoblanadi koding thakiyo koding bu ya'ni o'rta maktab o'quvchisi o'rta maktab student desak ham bo'ladi va birinchi qator oxirgi so'z soul ya'ni seul degan ma'noni bildiradi ikkinchi qator birinchi so'z aju juda chimiitta qiziqarli kachi birga a, salda yashamoq eyso da dan degan ma'noni bildiradi albatta bu mavzuga nisbatan nisbatanki sogihaga yozishingizga sogihaga qilishingizga nisbatan ham so'zlar qo'shimcha bir talay bo'ldi sizlardan iltimos qilib qolaman uyga vazifani o'zingiz uchun bajaring va bu uyga vazifani kelasi darsda sizda solishtirish imkoniyati bo'ladi xudo xohlasa hammaga rahmat keyingi darslarda uchrashguncha xayr